2225 ming so'mdan. Faqatgina 72 ta dono qolgan. Razmerlari xudo xolasa juda ham ko'p. 36 dan Gretta 54 gacha razmerlari bor hozirgi paytda. Bu tovarlarimiz, bilasizlar, 3,5 million, 4 million 300, 3 million 800 sotilgan tovarlarimiz skidkada shunga sotilgan edi. Hozirgi kunda 2225 ming so'mdan tovarlarimizni Ramazon uchun, faqatgina Ramazon oyida chegirmaga tushirdik. Kelib xarid qilib olish mumkin bo'ladi. Faqatgina tez kelib olsangiz yaxshi bo'lardi. Xo'p, bu yerda 75 tali, 80 tali va 90 tali har xil viyazmli, do'staronni kiysa bo'ladigan viyazmlarimiz bor. Hozirgi paytda havoga, yaxshi gaplarga, u yig'inlarga ketishiga yaxshi narsalar. Ya'ni viyazmli kerak, bitta olishim kerak edi. Yengil yepi va havo kiyishga degan ona xonligi bo'lsa, jo'natib qo'yinglar. Xudo xolasi yumsam, agar imkon bo'lsa, olib bersangiz, undan ham zo'r bo'ladi. 80 tali ham bor. Bu yerda 90 tali ham bor mana. Bu menimchalik 90 tali emas, bu 1 metrli ekan. Adashmadim, bu 1 metrligi. Razmerlar hozir cheklangan. Atigi 72 ta dona bor. Ko'p yo'q. Shuning uchun kelib olishingizni tavsiya beraman. Juda ham chiroyli tovarlar ko'p. Mana, ko'rasizmi? Shular hammasi 2 million 225 ming so'mdan. Kelib olishingiz mumkin. Sog' bo'linglar.